Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim ayetlerden biri de aytadı ki: Estaizu billah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ellezina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sadakallahul azim. Ogoh bo'ling, Allohni do'stlariga xavf va xatar bo'lmaydi. Ular xafa bo'lmaydilar. Kim Allohning do'stlari? Ular iymon keltirgan va taqvo egalari. Dunyo va oxiratda ularga xush xabar bor. Ya'niki, ular xursand bo'lsinlar. Kim xohlamaydi Allohga do'st bo'lishni? Oramizda Allohning do'sti martabasiga chiqishlikni, Alloh o'ziga do'st tutishligini kim xohlamaydi? Hamma xohlaydi. Allohning do'sti bo'lishligi uchun siz u bizga Imom Jaloliddin Suyuti rahmatullohi alayhini ajoyib bir tavsiyalari bor ekan. Nima qilsak Allohga do'st bo'lamiz. Alloh bizga do'st bo'ladi. Jaloliddin Suyuti rahmatullohi alayhi aytadilarki, agar katta yoshdagilar o'zlarida yosh bolalarni 5 ta xislatini jam qilishganda edi, ular Allohning do'sti bo'lishliklari aniq bo'lardi. Ya'ni Alloh ularni o'zlariga do'st qilardi. Shu darajaga, shu martabaga chiqishardi. Birinchisi, yosh bolalar yeydigan rizqiga e'tibor bermaydi. Ya'ni ertaga yeydigan rizqini bugun g'am qilmaydi. Nima yeyman? Nima ichaman? Ularning rizq bilan ishi yo'q. Chunki Alloh taolo yer yuzida nimaki o'rmalagan bo'lsa, hamma narsani rizqini o'zining kafilligiga olgan. Demak, ular rizqqa e'tibor bermaydi. Pul topishga, tirikchilik qilishga, ro'zg'or qilishga, rizqni g'amlashga, jamg'arishlikka ularda e'tibor yo'q. Tavakkul kuchlik. Ikkinchisi, agar ular bemor bo'lib qolsa, kasallanib qolsa, robbilariga shikoyat qilmaydi. Qaysi gunohim uchun bu men bu kasal bo'ldim, bemor bo'ldim deb shikoyat qilmas ekan. Nimaga falonchi sog'lom, men kasal bo'laveraman demas ekan. Uchinchisi, ovqatni yakka yolg'iz yeyishni xohlamaydi. Jam bo'lib akalari bilan, ukalari bilan ota-onasini bag'rida yeyishni xohlaydi. Chunki jamlanib yeyilgan taomda baraka bo'ladi. Alloh taolo ana shu dasturxonga o'zini rahmatini, barakasini yog'diradi. O'zi yakka ovqatlanganda u darajada baraka bo'lmaydi. Ibrohim alayhissalomni Alloh taolo vattaxazallohu Ibrohima xalila, ya'ni Ibrohimni Alloh o'ziga do'st tutdi degan. Ulamolar aytishadiki, Alloh o'ziga Ibrohimni do'st tutishligida sabablardan biri Ibrohim alayhissalom doim ovqatni, taomni mehmon bilan birga yeyishliklarini aytadilar. Demak, doim taomni, mayli bir burda non bo'lsa-da, birodarimiz, yaqinimiz, mo'min musulmon bilan ilingan, mehmon qilgan holatda bo'ladigan bo'lsak, Allohning do'sti bo'lishlikka bu ham bir sabab bo'ladi. Keyingisi, agar ular qo'rqishadigan bo'lsa, biror bir narsadan yig'lashadi. Bizdagi qo'rquv ham Allohdan bo'lgan qo'rquv, xavf bizni yig'latsin. Yosh bolalarga o'xshab yig'latsin. Samimiy yig'latsin. Shundagina Allohga yetish oson bo'ladi. Do'st bo'lish yaqinlashadi. Yana yosh bolalardagi 5-chi xislat shuki, birov bilan urushib qolsa, o'rtog'i bilan, dugonasi bilan urushadigan bo'lsa, kullab, soatlab arazlashib yurmaydi. Keyin yarashib olamiz deydi. Darrov sulhga, darrov o'rtani isloq qilishlikka shoshiladi. Biz kattalarda ham g'araz, gina gudurat, birov bilan gaplashmaslik yig'ishtirib, sulhga, islohga, o'rtalarimizni tuzatishga yosh bolalar kabi shoshilsak edi, Alloh taolo bizlarni o'ziga do'st qilardi. Alloh taolodan so'raymiz, o'zini do'stlar qatorida qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.